اگر خلقمز رشتان خلقی ایشانسه اگر خدا نصب قلب دیپوتت بولیده هم بسن برین چی گلده شو اجتماعی معمالرده خلقی گم بولده کچکینه کچکینه معمالردن باشلنه دیگن این کت معمالر بو پریزنتی بزن کب تکت لگنه دی الکتر انرگی طبیعی گاز گاز بلانلر مومن قشلاق حیاتنی قشلاق اهلنه yashashini yuqori maqsad cho'qqilariga olib chiqish, hayotidan rozi bo'lish, bugungi kuniga rozi bo'lish shi harakatida bor kuchimda ayamayman. Muammolar yetarlicha bor, ish bor joyda albatta kamchilik bo'ladi, sekin-sekin o'zgarishlar bo'lyapti. Mana shu o'zgarishlarga qo'limdan kelganicha harakat qilaman, juda katta va'da bermayman, lekin amalda isbotlab beraman. Ozgina bo'lsa ham mana ijtimoiy tarmoqdagi profilimga kirib ko'rsalaring bo'ladi. Mana bir yildan beri o'sha xayriya ehsonlari qilayotgan bo'lsa, o'shani hammasini har kunligini hisobotini qilib beryapman. Agar deputat bo'lsam ham xuddi mana shu hisobotlar davom etadi degan niyatdaman. Assalomu alaykum qadrli do'stlar, hammalaringizga salom. Qishlog'imizni sayr qilganimiz romantik oqshomlardan biri. Porlog' nur savhozi desa ham bo'ladi bu joylarni. Ularimiz ravon biram. Charog'on bo'lsa, juda ham charog'on. Mana shu tomzoda mana shu yerda. 3 gektar bo'm-bo'sh yotibdi. Qani endi ish bilan ta'minlansin? Boshqa nomzodlar bilan farqi shunday iboratki, mana avvalo mana shu 20 yil oshiq tadbirkorlik qilayotgan bo'lsam, mana shu xalqning ichida yashadim, xalqning dardini bilganim uchun, tushunganim uchun eng quyi pog'onadagi xalqning dardini bilganim, tushunganim uchun har farqimiz mana shunda deb bilaman. Butun O'zbekiston bo'ylab sayohat qildim, odamlar bilan gaplashdim. Suhbatlashdim, xalqni dardini ko'pdan ko'p tingladim. Mana Buxoro, Samarqand, Mo'ynoqgacha bo'lgan odamlarni yashash tarzini, hayotini ko'rdim, o'rgandim, kamchiliklarini, dardlarini eshitdim. Eng quyi mahallalarga kirdim, eng past rivojlanmagan, hali o'zgarmagan, o'zgarishi kerak bo'lgan bir ko'chalarni ko'rdim. Onaxon shifolarini bersin, bir o'zgarishlar haqida bir gapiring. O'zgarishlar Xudoga shukr, yaxshi nolladi, bemalol deb bersangiz, tishlab go'shtlarni bersangiz ham tishlab o'zi ko'z nimasi bilan yeyapti. Yordam berganlarga rahmat, hammasiga Xudoya Xudodan qilsin. Bollarni orzu havasini ko'rsin o'shalar. Xudoya Xudodan
oliy ta'lim diplomim bo'lmasa-da, kelajakda o'qish niyatlarimiz albatta bor. Shu bilimimni yanada oshirib boraman. Usiz ham mana har kuni ozgina bo'lsa ham kitoblar o'qiladi, bir bilimimni rivojlantirib chaqlab boramiz. Eng avvalo mana shu xalq bilan hukumatimiz orasidagi bir zanjir bo'lishga, yaxshi zanjir bo'lishga, xalqni dardini hukumatimiz vakillariga yetkazishga, uni amalda bajarishga bir harakat qilib ko'raman. To'g'ri, diplomim yo'qdir, lekin tajriba ozgina bo'lsa ham bor. Xalq bilan kirishimligimiz, kelishuvchanligim, tinglay olishim mana shu meni yutug'imni bilaman. Rishton xalqidan umidimiz katta, qo'llab-quvvatlaymiz deyapti. Bu yog'i Allohdan va xalqdan. Ishonchini oqlashga tayyorman. Prezident komandasiga yangi qon sifatida, yangi a'zo sifatida kirish biz uchun, ayniqsa qishloqdan chiqqan bir yosh g'ayratli yigit uchun faxr deb bilaman.